Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 27 sentyabr haftaning seshanba kuni bizda sotiladigan 3ta yana bola sigirlarimiz bor ekan. Shularda narx-navolarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib qo'llab-quvvatlaverasiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yaverasiz. Sigir ishqbozlariga podlistsa qilib jo'natavorasiz. Biz hozir Namangan viloyati Chust tumani Yorqishloq qishlog'ida Nurulla akamizni xonadoniga keldik. Mana akamiz necha yillik savdogar akalarimizdan. Mana hozir biz birinchi qoringa mana shu kurak. Ikki kurak. Chilarni ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Bolasi yangi ekan mana g'unajin. Yangi. Tagida yuribdi. Mana. Kurakchi ikkita mana hurmatli obunachilar. Nechta sutga beramiz buni? 10 taga. 10 litr sutga beriladi. Bo'ylari 1.25 atroflarida. Puli necha pul buni? 11.200 yoga. Savdosi bog'ozligida. Mana tug'di. Endi nasib qilsa Alloh niyat qilib mana xizmat haqini berilsa sotilaveradi. Necha pullar qaytyapsiz endi hozir? Mashinaga mana 11.5 beraversin. 11.500 bo'lsa mana sotilaveradi deyapti. Bunisi mana shvetimiz. Shvet bola buqo. Bolasi buqacha bo'ylari 1.35 holatida mana bolasi yangi tuqqan ekan. Hurmatli obunachilar, bu sog'ilgan holatida mana sog'ib hozirgina tugatishdi. Oq yelin, bu ham oq yelin. Feli qushlari yuvosh ekalasi. Bu kurakchi ko'rib qo'yamiz-a buni. Shu kurakchilarni ham ko'rib qo'yaylik. Mana chiga gap so'z yo'q mana. Chilari mana tiniq holatda turibdi. 8-inchisini endi chiqaryapti. Chiqaryapti. Buni nechta sutga beramiz? 15 deyiladi, 12 taga beraveraman. 12 taga sinashga tekshirib olinaveradi. Ha. 12 litrga mana sinashga olinaveradi ekan hurmatli obunachilar. Puli qancha buni puli? 15 bo'lgan bu. Bog'ozlikda 15 ekan. Endi xizmat haqi berilsa 15.5 bo'lsa, olib ketaversin. 15.500 ga ketaveradi bu ham. Bu sigirimiz mana qizil ola. O'zimizni endi sementalga o'xshab ketadi, lekin semental emas bu. Bolasi buqo. Bolasi mana buqacha ajoyibidan ekan. Nech kunlik bo'ldi bolasi? 10 kun. 10 kunlik bo'ldi. Mana. Buni chini ham ko'rib qo'yaylik-chi. Yana chini ko'rib qo'yaylik. Nechinchi bolasi bu? Bu 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Kurakchi 6 ta bo'lsa kerak. Mana. Mana chi 6 kurak ko'rdingizmi? 6 ta to'ldirib, mana endi chekadan. Mana hali yetkizib kelmagan. Hali yetkizmayapti. Bo'ylari 1.35. Atrofidagi sigirimiz mana yelinlarni ko'rsatib qo'yamiz. Ozgina qiygan joyi bor. Tayida bolasi yurgan ekan hurmatli obunachilar. Tayida bo'sh yurgan. Endi bo'yladik. Endi bog'lab. 10 litr sutga beraveraman buni. 10 litr sutga sinashga berilaveradi ekan mana. Arroqroq varianti. Bo'ldi. Puli necha pul buni? Buni 12 bo'lgan. Bo'g'ozligida 12.5 ga berilaveradi. 12.500 ga bo'lsa berilaveradi mana hurmatli obunachilar. Adresni yana bir qaytarib o'tamiz. Namangan viloyati Chust tumani Yorqishloq qishlog'i Nurulla akamizni xonadonlaridan. Mana O'zbekiston chorva bozori degan kanalimiz bor. Telegramda lotinchalab yozsangiz chiqadi. Shu yerga lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Adashmasdan topib kelaverasiz. Telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Ayting. 90lik kodi bilan 218 92 74 218 92 74. Ofisiyada ham raqamlari bo'ladi. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Dastavkasi qanday bo'ladi? Dastavkasi ichida. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab mana dastavkasi ichida. Akamiz zanga bo'ladigan narxlarni magazin narx qilib aytib qo'ya qoldi. Qimmat qilib osmondan olib kelib obunachilarni qochirish kerak yo'q mana. Qo'rqitish degan narxuga yo'q, zo'r savdolari. Baribir uchalasini bir joyga olganga kelishib, yana pasayligan joyi bor, uchalasini bir joyga olsa kelishtiriladigan joylari bor mana hurmatli obunachilar. Bizda bugungacha shular hurmatli obunachilar, kanaldan yiroqlashmang, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklar bosib, sheriklarga ham mana podlistsa qilib jo'natavorasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Akamızda xonadonni hamisha eşikleri açık. Kelgan odamga sigirlarni soni ko'p. Xudo xolasa tanlab olishaveradi. Tanlab olinadi. Bundan tashqari yana 5-6 ta sigirlari bor ekan. Ularni sekin ko'rsatamiz. Navbati bilan yana. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.